Hamma ga assalomu alaykum Uzmaster obunachilariga. Mana kecha kunduz chiqargan 50 litrli sigirimiz sotildi. Sog'ib olingan variantda. Hozir ortish jarayoni. Daholasi. Mana bolasi. Buqacha. Erkak. Erkak. Mana og'riga to'g'lab qo'ying uni. Ha, bort tushsa anaqa bo'ladi. Mana yoniga tushib ketsa tushmaydi. Ortilish jarayoni. O'zimiz Toshkentda qoldik. Qibrayga xudo xohlasa. 44 million so'm bo'ldi. 44 million so'm. Kevrasda bunaqa sigirlarimiz ko'p. Nima deysiz, Sattar aka, bir nima deboring? Ularni ham bir qo'shdan qol. Xudo xohlasa. Ko'tarib ola qolmaysiz. Arasa ko'tarasan. Ketdi. Nari berisi. Mana sigirasi. Mana sigirasi. Kevrasda bunaqa molimiz juda ham ko'p. Buni sherigi ham tug'adi, xudo xolasa. Amin qoringlar endi. Qani tohir aka. Amin. Sotganga ham ko'p, olganga ham barakasi bo'lsin. Sizlar oyog'i yengi bo'lib, sizlarni pulingizni ko'paysa, uni sigir ko'paysa, olmaymiz. Aytganingiz kelsin. Sizlar borsizlar, bir baqal qozon qazing.